Millar dasturiga Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumani Uchtepa mahalla fuqarolar yig'inida aynan mana shu domda yashovchi aholidan murojaat kelib tushdi. Unda aytilishicha mana shu ko'p qavatli uyda umuman kanalizatsiya tizimi ishlamasligidan norozi. Axlatli suvlar esa uyning orqa tomoniga shundoqqina oqaveradi. Hidiga esa chidab bo'lmaydi. Kanalizatsiya quvurlari umuman yo'q bo'lgan ko'p qavatli uyning tobori cho'kib nurab borayotganidan xavotirga tushgan aholi millar dasturiga murojaat qildi. Mana endi shu ahvolda yashayapmiz. Ertaga cho'kib ketmasak, xudo xolasa, bir gap bo'ladi. Mana. Mana dom oqanib ketish sharoitida turibdi. Anaylar chuqur 5 metr, 10 metrlab odamlar kazib mag'zava, uydan chiqqan xaram narsalarni shu yerdan tashiydi. Dom bu yoqqa qishigan hozir. Shu uchun mana uji boshlabdi mana bu. Endi bunga chidab bo'lmaydi, bu yerda yashab ham bo'lmaydi. Avariyni bo'lib ketyapti. Zassan suvlar tushgan oqibatiga mana shu yerdan yorilish boshlangan. Tepagacha chiqqanda zazor mana shuncha bo'lganda. Uyda ahvolini ko'rsangiz mana, orqadan suv chuqur yama qavlab tushadi. Kechalari qo'rqamiz, bu yamadan kelgan suv fundamentni tiga kirib ketsa, ertaga dom og'anishi ham mumkin. Na suv bor, na bo'lak bor. Yashashga umuman qo'rqib ham qoldik bu yerda. 4-chi etajdan suv toshib kelaman mana baklashkalar toshib kelaman qiynalib mana yerda bet yuvamiz kir yuvamiz bunday qilib to'kkanimizdan keyin mana shu yerdan pastga tushadi. Domi orqasida odamlar o'zimizga o'zimiz yama qilib olganmiz. Endi orqadan suv tushish kerak-ku qayerqadir tushish kerak. U yamalarni ustini yopamiz yana bo'yida tushib ketadi. Kavlani yotibdi bolachalar orqaga o'tib bir narsa bo'lsa yana kim javob beradi shu mavzuga mana. Kuchiklar yo'di. Botqoqlarga 3 yashar bola tushsa o'lib qolsa onasi ko'rmay qolsa shu bilan o'lib ketaveradi. Voqeadan xabar topgan tegishli mutasaddilar manzilga yetib kelishdi va tezda muammolarni bartaraf etish choralari ko'rildi. 9-sonli ko'p qavatli uylarni oqova suv tarmog'ini yangilash bo'yicha qaror qabul qilingan bo'lib, ushbu qarorga asosan 2023 yilning 2-yarim yilligida ushbu ishlar qurib bitkazishi rejalashtirilgan va bunga imkon darajasida ertaroq qilib berish foydalanishga topshirish harakatini qilamiz. Millar bu masalani ham o'z nazoratiga oladi. Oysha Murodova va Ilhomjon Yo'ldoshev Millar dasturi uchun